Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimsizlar? Dunyo qurultiyi to'r televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men İftixar Abdurshid. Bugun chorshanba. Hurmatli ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızning tafsilotida bo'lsin. İlham To'xtiy Xitoy turmisida muddatsiz jazo muddati o'tayotganiga 10 yil to'lgan bugungi kunda xalqaro jamiyatning uni shartsiz qo'yib berish haqidagi sadolari bargan sir kuchaymoqda. Beijingdagi Markaziy Millatlar Universitetining dotsenti İqtisodshunos İlham To'xtiy 2014 yili 1-oyning 15 kuni Beijingdagi uyidan tutib ketilib, shu yili 9-oyning 23 kuni Urumchi o'tir sud mahkamasi tarafidan atalmish bo'lginchilik va davlatni parchalash jinoyati bilan muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilingan edi. İlham To'xtiy umrlik qamoq jazosiga hukm qilinib, Xitoy turmisida jazo muddati o'tayotgan 10 yildan buyon u vijdon mahbus sifatida G'arb demokratik davlatlarda o'z millatining erkinligi uchun kurash qilgan qahramon deb ta'riflanib keldi. Yaqinqi yillarda u Sakharov erkinlik mukofoti qatorliq 10 dan ortiq xalqaro kishilik huquq mukofoti bilan mukofotlandi. Bir qancha qatim Nobel tinchlik mukofotiga nomzodlik ko'rsatildi. G'arb demokratik davlatlaridagi kishilik huquq tashkilotlari va hukumatlar izchil holda Xitoy hukumatidan uni shartsiz qo'yib berishni talab qilib keldi. Bu yil, ya'ni İlham To'xtiy tutqun qilinganligining 10 yillik munosabati bilan Xalqaro kechirim tashkiloti, kishilik huquqni ko'zitish tashkiloti qatorliq ko'plagan tashkilotlar bayonot e'lon qilib, Xitoy hukumatidan İlham To'xtiyni qo'yib berishni talab qildi. İlham To'xtiyning Amerikadagi qizi Javhar Ilhammi mustaqil taratqularning ziyoratini qabul qilib, Xitoy hukumatining dadisi İlham To'xtiyga erkinlik berish kerakligini ta'kidladi. Xalqaro kechirim tashkiloti Xitoyning bu yillik Oy to'qash bayrami mezgilida e'lon qilgan bayonotida Oy to'qash bayramining Xitoyning an'anasi bo'yicha oila a'zolari jam bo'lgan bayram ekanligini, Xitoy hukumatining muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilingan Uyg'ur ziyolisi İlham To'xtiyni darhol qo'yib berishni talab qilgan. Xalqaro kechirim tashkilotining bayonotida mundaq deyilgan: Oy to'qash bayrami oila a'zolari jam bo'lgan bir vaqt, ammo Uyg'ur olimi va faoliyatchi İlham To'xtiyning uyda bo'lolmaganligiga to'p-to'g'ri 10 yil bo'ldi. U hayotini Uyg'urlar bilan Xitoylar o'rtasidagi tushunish va dialogni ilgari surishga bag'ishlagan edi. Uning qizi Javhar xalqaro jamiyatni dadisining uyiga qaytib kelish uchun yordamda bo'lishga chaqirmoqda. Kishilik huquqni kuzatish tashkiloti 9-oyning 23 kuni o'zining tor betida Xitoy umrlik qamoq jazosiga hukm qilgan iqtisodshunos İlham To'xtiyga erkinlik berish kerak degan temada bayonot e'lon qilgan. Bayonotda Sakharov erkinlik mukofotiga erishgan İlham To'xtiyning Xitoy turmisidagi yolg'iz kishilik kamerada yetayotganligi, hatto oilasidagilarning ziyorat qilishiga yo'l qo'yilmaganligi ta'kidlangan. Shundaqla Xitoy hukumatini İlham To'xtiyni darhol qo'yib berishga chaqirgan. İlham To'xtiyning Amerikadagi qizi Javhar dadisi tutqun qilingan 10 yildan buyon bu oilaning beshiga kelgan ig'ir kulfatlar haqida Erkin Osiyo radiosiga ilxat orqali javob qaytardi. U xatida mundaq deb yozgan edi: Dadam amdila 2 yoshga kirganda bovam olamdan o'tgan edi. Momam ulug' bir ayol. U kuchli ham qaysar edi. U hayotida qayta to'y qilmadi. Hayotini o'g'illarini beqib qator qo'shib sarf qildi. Halbuki momam umrining oxirgi bir qancha yillarini bolalari va nevaralari bilan birlikda xotirjam o'tkazolmadi. Uning nevaralaridan biri, ya'ni mening nevara tuqqanlarimdan Nuraliya Yalqin 2017 yili 10 yillik qamoq jazosiga hukm qilindi. U momamning holidan xabar olayotgan asosli oila a'zolaridan biri edi. Dadam 2014 yili muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilindi. Men bo'lsam o'smirlik chig'imdan boshlabla uydan ayrilib, dunyoning o'y chetiga avatildim. Bularning hammasi, ya'ni orqa-orqadan kelgan vayronchiliklar momamni yiqitdi. U o'tgan 10 yilda o'zining sevimli bolalari va nevaralariga bir ish bo'lishdan ansirab, hech vaqt xotirjam kun o'tkazolmadi. Oxiri g'am-andisha va ig'ir kasallik uning eng oxirgi energiyasini xo'rtibdi. Inshaalloh u hozir jannatda, ya'ni tiximi yaxshi joyda. Endi u hammamiz uchun duo qilmasimi, g'am qilmasimi bo'ladi. O'xshash bir vaqtda Yevropa Ittifoqining Xitoyda turishliq vakillari umikimi bayonot e'lon qilib, Xitoy doiralaridan İlham To'xtiyning darhol va shartsiz qo'yib berilishini talab qilgan. Bayonotda İlham To'xtiyning turmaga qamalishi u yerdagi kishini andishiga soldigan kishilik huquq vaziyatini ifodalaydi. Bu vaziyat BDT organlari va alayda tekshiruvchilarning ko'p qatimliq dokladlarida, bo'libmi BDT kishilik huquq oliy komissari ishxonasining 2022-yilgi dokladida gavdlanmoqda deyilgan. BDTning alayda tekshiruvchi amaldori Mariya Lawlor xonim 23 sentabr kuni X'da e'lon qilgan chaqiriqida Xitoyning İlham To'xtiyni darhol qo'yib berishi, Xitoyning kishilik huquq qo'g'duvchilarini bostirishda jinoiy ishlar qonunini suiiste'mol qilishini to'xtatishni talab qilgan. Amerikaning muavin tashqi ishlar ministri Kurt Campbell Amerika Davlat Majlisining yaqinqi guvohlik yig'inida ogohlantirib, bizga Xitoydan kelayotgan xiris va tahdidlar
soğuq münasibətlər urushi mezgilidikindinmi ishib ketyotidi deb ko'rsatgan. Shuning bilan bir vaqtda u Xitoyning harbiy, texnika va boshqa sohalardagi tahdid va xiristlarga taqobil turish uchun Amerikaning ko'p xil strategiyani taraq qildirish kerakligini ilgari surgan. Amerikaning yuqori darajalik diplomati hisoblangan Kurt Campbellning Amerika Avam palatasi Tashqi ishlar komitetining 18-sentabr kundagi guvohlik yig'inida aytgan so'ziga qaraganda, u Xitoyning Amerika tarixidagi eng chong raqobatchi sifatida o'tirg'i chiqqanligini o'ttirib qo'ygan. U yig'inda mundaq degan: Xitoy Amerikaga tarixdan buyanqi eng chong xiris va tahdid bo'lyotidi. Bu so'g'uq munosabatlar urush mezgilida Sovet ittifoqidan kelgan xiris va tahdiddan ko'p ishib ketdi. Uning tariximizdagi eng chong xiris va tahdid ekanligi e'tirof qilinmoqda. So'g'uq munosabatlar urushini Xitoy paydo qilayotgan ko'p taraflimlik xirislar qisilishtirganda, Xitoy tahdidi so'g'uq munosabatlar urush mezgilidan ko'p ishib ketdi. 23 sentabr kuni Yaponiya poytaxti Tokioda İlham To'xtining muddatsiz qamoq hukm qilinganligining 10 yillik munosabati bilan maxsus yig'in o'tkazilgan. Mazkur yig'inda oldi bilan İlham To'xtining Amerikadagi qizi Javhar İlham video orqali so'zlab aytgan sinliq nutqi anglab o'tilgan. Ondan Yaponiya Uyg'ur jamiyatining raisi Ahmad Litip apandi bilan Xalqaro kechirim tashkiloti Yaponiya sho'bisining mas'uli Kitayi Ketaro apandilar so'z qilgan. Ular birdek Sharq Turkistondagi lagerlarning darhol taqilishi va İlham To'xtining shartsiz qo'yib berilishini talab qilgan. Xalqaro kechirim tashkiloti bilan Yaponiya Uyg'ur jamiyati o'rtaq uyushtirgan bu yig'in naq maydon va tordan qatnash shaklida ilib berilgan bo'lib, bu yig'inga Tokiodagi Kanada elchixonasining xodimlari, Yaponiya yerlik parlamentlarining a'zolari va muxbirlardan bo'lib, 60 dan ko'p kishi ishtirok qilgan. Yig'inda Xalqaro kechirim tashkiloti Yaponiya sho'bisining mas'uli Kitayi Ketaro apandi Xalqaro kechirim tashkilotining Uyg'urlar to'g'risida tayyorlagan dokladini asos qilgan holda Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi to'g'risida qisqacha so'z qilgan va Xitoyning İlham To'xtini muddatsiz qamoq hukm qilishining xalqaro qonunga va kishilik huquq ahdnomasiga xilof ekanligini ta'kidlab o'tgan. Xalqaro kechirim tashkilotining Yaponiya sho'bisi Nara degan joyda İlham To'xtini qutuldirish gruppasi qurib, Xitoy İlham To'xtini shartsiz qo'yib bersin degan temada imzo to'plash faoliyati qanot yoydirib kelmoqda. Hörmətli görürmənlər, yuqorida diqqətinizə günlük xəbərlər proqramımızın təfsilatını sunduq. Keyin qıtımlıq sanımızgacha ko'rishgacha aman bo'lgaysizlar. Stansiyamızın YouTube kanalına a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.